Kruassan, булочка larni tayyorlab, o'zingizni yeyishdan to'xtatolmasangiz, keyin mendan xafa bo'lib yurmang. Iliq sut, suv, tuxum, yog', shakar, дрожжи larni solib aralashtiramiz va oz-ozdan un solib, qo'lga yopishmaydigan xamir qorib olamiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni oshirishga qo'yib, 1 soat kutamiz. Mana, xamirlar ham tayyor bo'ldi. Endi kichkina zuvalachalar qilib, 10 ga bo'lib olasizlar. 10 ga bo'lingan xamirni har bittasini un sepib, yupqa yupqa qilib yoyib olamiz va xona haroratidagi sariyog'larni surib, ketma ket shu tarzda xamirlarni taxlab olasizlar. Tayyor bo'lgan xamirimizni eng ustki qavatiga sariyog' surilmaydi. Qavat qavat xamirimizni katta qilib yoyamiz va videoda ko'rsatilgandek qilib kesasizlar. Orasiga xohishga ko'ra Nutella, jem, murabbo, mak, xohlagan narsanglarni qo'yib, dumaloq qilib o'rab, ustiga tuxumni sarig'ini surib, 180 gradusda pishirib olamiz. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, layk va kommentariy qoldiringlar.